Shaharlarni barqaror rivojlantirish masalasi yangi O'zbekiston uchun ham strategik ahamiyatga ega. 2 million aholiga mo'ljallangan yangi Toshkent mega loyihasi biz amalga oshirayotgan urbanizatsiya strategiyasining yaqqol namunasidir. Eng muhimi, bu kabi loyihalar nafaqat poytaxtda, balki yangi O'zbekiston massivlari nomi ostida mamlakatimizning barcha hududlarida barpo etilmoqda. Yaqin 15 yil ichida mamlakatimiz aholisi 38 milliondan 50 million nafarga yetishi kutilmoqda. Biz buni hududlarimizni mutanosib rivojlantirish va iqtisodiy o'sishni ta'minlash uchun noyob imkoniyat deb hisoblaymiz.